Siz vokalizni minusga yopishtira olmayapsizmi? Mana sizda bomba yechim. Unmax AI VST plugin. Bu VST pluginga siz vokalizni sidechain qilib bir martalik o'qita olasiz. Vokal presetni bosib, programmani ichidan kirib, Unmax o'zi sizga vokalizni minusga yopishtirib beradi. Частотный konfliktlarni olib tashlaydi. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Like, komment, подписаться, поделиться qilib tashlaymiz. Mana shu videoni maksimal tarqataylik, chunki ko'pchilik vokal посадка siga qiynaladi. Сведение proyekt, mastering proyektlar, сведение shablonlar, AI VST pluginlar, samplelar barchasi VIP gruppada mavjud. VIP gruppamizda oyma-oy hech qanaqangi to'lov yo'q. Bir martalik to'lov atiga 300 ming so'm, 5 kishiga joy qolgan. Videoni oxirigacha ko'ring. Men videoni so'ngida sizga Unmax qanday yopishtirganini ko'rsatib beraman. Tayyor bo'lsangiz, mana Unmax ishlatganman. Sidechain qilib send kanalga berganman и bitta playni bosamiz, Unmax topib beradi bizga. Дуо мекунам таба орзуд барасӣ ки ай назарам ташавино буд. Просто bomba yechim. Like bosamiz.